Kuching yetsa, o'zing chiq qarshimga. Moxidavronning saltanatiga yakun yasaymiz. Kimsanki, Moxidavron sultonga tahdid qilasan. Unga qarshi bo'lganlarni holiga voy. Ichki saroyni senga omonat topshirarkanman. Boshimga shu kunlar tushishini bilmagandim. Seni lavozimingdan olaman, endi onangga. Olam pano. Ibrohim, yolvoraman. Biror nima qil, to'xtat buni. Yillar davomida ketingizni tozalashdan charchadim. Uni saroyimda ko'rishni xohlamayman. Tirik qolganiga shukur qilsin. Sen qilding buni, shundaymi? Inkor qilmayman. Ha, men qildim. Ichki saroyni sen boshqarasan. Ibrohim poshsha bunga yo'l qo'yadi deb o'ylaysan. Ibrohim poshodan kim so'rab o'tiradi? Men Qurram. Haram nima bo'pti? Dunyoni o'zim bosh.